Assalomu alaykum. Biz bugun Atlant Fortuna korxonasi Qashqadaryo viloyatining Koson tumanidagi 92-maktabga tashrif buyurdik. Bu maktabga biz 3-4 kun oldin blok modulda 1 soatda 2 tonna suvni filtrlab berish imkoniyatiga ega suv filtrimizni o'rnatganmiz. Davlat rahbarimizning qarorlariga asosan mana shunaqa maktablarga sifatli suv bilan ta'minlash bo'yicha chiqqan qarorlariga biz ham ishtirok etib, maktablar uchun, bog'chalar uchun, davlat obyektlari uchun, sanoat tashkilotlari uchun mana shunaqa yirik sanoat suv filtrlarimizni o'rnatib berib kelyapmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Atlant Fortunaga murojaat qilasiz. Ko'rib turganlaringizdek, davlatimiz rahnamoligida davlatimiz rahbarimizni mana shunchalik imkoniyatlarni barcha ta'lim sohasiga, barcha sohalarni birdek ko'rib, bizni maktabimizda bir orzu qilib kelganmiz. Mana Tog'oldi maktabda joylashganmiz. Bugun shu kelib Atlant Fortuna korxonasi tomonidan bizga filtrlangan, shirin, ichishga yaroqli mana suvlar chiqarib berilgan. Biz ko'p yillar buni orzu qilib kutganmiz. Shunday ekan, mana bu narsalardan faxrlanib, kelajakdagi ishlarimizni ravnaqini berishlikni davlatimiz rahbariga ham biz o'zimizni tashakkurimizni bildirib, mana bugun shunday ajoyib mana suvlarimiz bor. Suv bor joy obodlik bo'ladi albatta. Bu bizning azaliy orzumuz. Mana shu tog'da demak suv chiqarishni o'zi bu qahramonlik hisoblanadi. Mana shu korxonaning rahbarlariga, shu korxonani bizga mana shuncha tinim bilmasdan ishlaganliklari uchun rahmat, biz minnatdormiz. Atlant Fortuna mas'uliyati cheklangan jamiyatga katta rahmat xizmatlar uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.